Juda ko'p bolalar uni qaytarishga harakat qilishadi. Qaytarmang uni. O'zingizni qaytaring, o'zingizni. Berilib ketmang, ichkilikka berilib ketmang. Tamaki mahsulotlarga berilib ketmang. Dorilarga berilib ketmang. Yaxshi pul toping, тренировка qiling, o'zingizni band qiling. Maksimal darajada o'zingizni ustingizda ishlang, uni qaytarishga harakat qilmang. Chunki qolaman degan odam mingta sabab bo'lsa ham ketishga по-любому qolar edi. O'zingizni charchatmadingizmi illyuziyada yashayverishga? Qaytib keladi baribir. Buni qilsam, bunga erishsam, baribir qaytib keladi deb. Undan ko'ra o'zingizni qaytaring. Eski prime vaqtingizni qaytaring. Eski vaqtingizni, o'sha kuchli vaqtingizni qaytaring. Undan ko'ra qani o'sha inson, qani? Charchamadingizmi vaqtingizni ketkazaverib?